Elchilik o'ta nozik va nihoyatda mas'uliyatli vazifa hisoblanadi. Tarixda ham shunday bo'lgan. 18-19 asrlarga kelib, Qo'qon bilan Xitoy o'rtasidagi diplomatik munosabatlar Sharqiy Turkiston tufayli chigallashib qoladi. Vaziyatni yumshatish uchun elchilar yuborish kerak edi. Kim birinchilardan bo'lib qadam tashlaydi? Dedik 1759-yilning oktyabrida yuz beradi. Daketana ismli manjur zobitini elchi qilib yuboriladi. Daketana 1759-yilning 31-oktyabrida yo'lga chiqadi. Aynan 30-oktyabrda yo'lga chiqadi va Andijon, Marg'ilon va Qo'qonga yetib keladi. Bevosita o'sha paytdagi Qo'qon xoni Erdan Abiy bilan birgalikda suhbat uyushtiradi. U bilan bo'ladigan jarayonlarni, o'zaro ikki davlat o'rtasidagi munosabatlarni gaplashiladi va bir qator maxfiy kelishuvlarni imzolashadi. Dastlab o'sha elchi Daketani Marg'ilonga kelgan paytida 12 kun qolib ketadi. Sababi Erdan Abiy Yorkin xonligining oxirgi vorislari hisoblangan Maxtum Azam avlodlari hisoblanmış o'sha xo'jalarini, ya'ni Yorkin xonligi vakillarini, hukmdorlarini avlodini kutib turadi. Aynan Qo'qon xonligiga o'tib qoladimi yoki qanday vaziyat bo'ladi? Shu jarayonni bilish uchun ham o'sha Daketanani, ya'ni manjur zobitini, elchini qabul qilmay turadi. Va albatta 1759-yil 16-oktyabrda Badaxshonda Yorkin xonligining oxirgi vakillari Burxoniddin xo'ja bilan Hoca Jahon Hoca öldürülgenden son o bevasıda Daketananı yanına çağırdı. Bu elçilik hakkında Daketana uzun hisobotları da yazgan. Bu malumatlar hozirgi paytda Xitoydagi yani Pekin şehridagi Xitoy birinchi ijtimoiy fanlar arxivida saqlanadi bu hisobotlar. Bevasıda o'sha Daketana uzun hisobotlarida Erdananı ko'rgani ve o bilan birgalikda bitta dasturxonda oturup dasturxonda choy ichganligi va ikki davlat o'rtasidagi munosabatlar haqida ko'plab suhbatlar uyushtirganligi haqida ma'lumotlar beradi. Va qo'shni hududlar, jumladan o'sha Namangan, Marg'ilon, Andijon, Xo'jand beklari Qo'qon Erdanaga bo'ysinishini va undan tashqari yana Qozoq, Qirg'iz hududlari el belgilari ham albatta Erdan Abiyga bo'ysinishi haqida ma'lumotlar keltirildi. Qo'qon xoni Muhammad Alixon o'z hukmdorligi davrida qo'shni davlatlar bilan o'zaro savdo va diplomatik aloqalarni rivojlantirishga intildi. Ayniqsa Xitoy bilan. 1820-yilga kelib, Sharqiy Turkiston bilan Xitoy o'rtasida munosabatlar chigallashib qolgandi. Shunga qaramay, savdo-sotiq va elchilik munosabatlarini yaxshilash uchun o'z vakillarini elchi qilib yuboradi. O'rta asrda elchilarning vazifasi nimalardan iborat bo'lgan? Har qanday elchi eng avvalo davlatlar o'rtasida tinchlik o'rnatish va aloqalarni mustahkamlash, yuzaga kelgan nizolarni bartaraf etishni o'z oldiga maqsad qilgan. Buning uddasidan chiqish uchun har bir elchidan yuqori darajada muomala madaniyati, yuksak bilim va ishni bitirish uchun tadbirkorlik talab etilgan. Bu vazifani o'z vaqtida Alisher Navoiy, Hoji Ahror Vali kabi buyuk zotlar mohirlik bilan uddalab, o'rtada tinchlik o'rnatishga erishganlar. Elchilarni o'ziga xos bir mansab sifatida yoki elchilarni qaysidir bir vazifalari ham o'z manfaatini ham davlat manfaatini himoya qiladigan bir shaxs yoki qaysidir bir guruh rahbari sifatida bilishgan. Elchilar o'zi umuman o'rta asrlarda elchilarga sifat qanday bo'lsa, elchilar sifati qanday bo'lganligi yoki elchilarni o'zi oldiga qanday maqsad qo'yish kerakligi haqida so'z borganda, ular albatta epchil bo'lish kerak. Birinchi navbatda, ikkinchidan so'zga chechan bo'lish kerak va hamda til bilishi va albatta uni ko'rinishi, yuz tuzilishi, kiyinishi ham juda muhim ahamiyatga ega bo'lgan. Eng muhimi aslida adolatliligi yoki sof vijdonliligi hisobga olingan. Sababi
o'z manfaatini emas, balki davlatni, uning orqasida turgan xalqning manfaatini ko'zlaydigan shaxslar bo'lish kerak. Shuning uchun ham Xitoy bilan bo'ladigan munosabatda bevosita Xitoyda hukmronlik qilayotgan sulolalarning ko'pchiligi musulmon emas. Shuning uchun ham ular o'sha elchilar yuborayotganda juda ehtiyotkor bo'lishgan va albatta Xitoy o'ziga yarasha qadimiy xalqlarni o'ziga birlashtirgan va albatta juda ko'plab kashfiyotlar qilgan, jumladan misol uchun qog'ozni kashf etgan yoki porxni kashf etgan yoki u Xitoy davlatida juda ko'p ajoyibotlar borligi bilan mashhur va ma'lum. Shuning uchun ham juda ko'pchilik Yevropa yoki bo'lmasa arab davlatlari yoki o'sha g'arbiy sharqiy Yevropa xalqlari Xitoyga intilishgan. Alam Poshsho xonlikning eng zukko, gapga usta, har qanday odamni gap bilan o'ziga qarata olish qobiliyatiga ega insonlardan biri bo'lgan. Bu haqda tarixchi olim Muhammad Aziz o'zining Tarixi Aziz kitobida Alam Poshshoni ta'riflab, uni mohir elchi bo'lganligini qayta-qayta ta'kidlab o'tgan. Tojini g'aroyib sipoh asari bor. O'sha yerda Alam Poshshoni safar kurdaligi yozilgan. Xitoyga borish marshrutda, ya'ni yo'nalishi berilgan, u yerdagi bo'lgan voqealar, misol uchun Xitoy mollari haqida, ajoyibotlari haqida juda yaxshi ma'lumotlar keltiriladi. Jumladan o'sha Xitoy choylarini turlari va inson organizmiga qanchalik yaxshi davo ekanligi haqidagi ma'lumotlar, Xitoy choy ichimligini qay darajada o'zi shifo baxshligini isbotlab beruvchi juda ko'plab ma'lumotlar beradi. Biz aynan Alam Poshsho deb aytishyapti. Ba'zi Xitoy manbalarida Aylan Biya yoki bo'lmasa rus manbalarida esa Olim Bey degan so'zlarni ishlatishadi. Ya'ni uni ismini olim deb o'ylashadi, lekin bu olim emas. Biz o'sha g'aroyib sipohda ham o'qish jarayonida Alam Poshsho. Alam bu mansab egasi. Poshsho esa bevosita shu mansab egasi xonga Poshsho bo'lganligi uchun ham keltirilgan. Mana shu safar kundaligi bor. Xitoy choyini ham biz O'rta Osiyoga olib kelish jarayonini kuzatishimiz mumkin. Choy o'simligi shunaqa o'simlikki, poyon bag'rlarida, dengiz yoki okean bo'ylarida o'sadi va albatta o'zi boshqa hidlarni o'ziga tez qabul qilib oladi. Choy o'simligi. Dastlab Hindistonda choy o'simligi o'smagan. Faqat Xitoyda o'sgan. Hindistonga dengiz orqali olib kelgandan so'ng dengizda hidi choyga o'tib qolgani uchun dastlab ichilmagan. Keyinchalik O'rta Osiyo orqali olib kelingan Xitoy choyi Hindiston, masalan, Kashmir, Panjobga borsangiz juda ko'plab shifobaxsh o'simliklar yoki xush ta'mli, xush hidli o'simliklar bo'lganligi uchun ham choy o'simligi bu yerda ham namchil havo bo'lganligi uchun ham tez o'sadi va boshqa hidlarni, yoqimli hidlarni o'ziga qamrab oladi. Oqibatda hozir Xitoy choyi hind choyiga nisbatan bir pog'ona pastga tushishining sababi shu. Sababi hind choyini o'ziga hidli, xushli, xushtamli va xush hidli bo'lganligi uchun, ya'ni Kashmir yoki Panjobdagi o'sha o'simliklarni hidini o'ziga tez qamrab olganligi uchun ham hozir dunyoga mashhur. Va o'sha O'rta Osiyoga olib kelinadigan choylarga ham albatta qaymoq, asal aralashtirib olib kelingan. Yo'lda hech qanaqangi boshqa hid o'rnashib qolmasligi uchun. Buni o'sha manbalarda bu ma'lumotlar keltirilgan. Qo'qon xoni Muhammad Alixon tomonidan 1832 yili Qo'qon bilan Xitoy o'rtasida munosabatlarni rivojlantirish maqsadida shartnoma imzolanadi. Bu mas'uliyatli vazifa Alam Poshshoga topshiriladi. U xonning maxsus vakili bo'lib, shartnomani imzolaydi. Mazkur hujjatda bir qator muhim vazifalar belgilab qo'yilgan edi. Jumladan, ikki davlat o'rtasida savdo-sotiq aloqalarini rivojlantirish, zakot, ushur soliqlarini Xitoy imperatoriga emas, Islom shariatiga muvofiq Qo'qon xoniga topshirish kabi nozik masalalar qamrab olingan edi. Bevosita Sharqi Turkistondagi musulmon aholisi Islom shariatiga binoan
zakot, uşur ve Müslüman soliqlarını Xitoy imperatoriga emas, balki Qo'qon xoniga topshirishni ham shu shartnomaga kiritiladi. Bundan tashqari yana o'sha Shayx Turkistonni Yorkin xoniga xo'jalarini avlodlarini Shayx Turkistonga o'tkazmaslik Qo'qon xonini zimmasiga qo'yiladi va undan tashqari Sharq Turkistondagi savdogarlar va musulmon aholisini, aynan Qo'qon xonligi fuqarolarining huquqini himoya qilish uchun alohida oqsoqollik instituti tashkil etiladi. Aynan mana shu oqsoqollik instituti hozirgi konsulxonalarni boshqarayotgan konsul vazifasi bilan bir xil. Sababi Qo'qon xonini yorlig'i bilan yuborilgan o'sha oqsoqol Sharq Turkiston va Xitoy hududida Qo'qon fuqarolari jumladan undan tashqari yana Buxoro Xiva xonidan xonligidan borgan fuqarolarning huquqini himoya qilgan. Ya'ni qanday? Har 4 oyda bir marta yig'ilib turishgan ular savdogarlari va albatta bo'ladigan savol-javoblar mana shu yerda muammolar hal bo'lgan. O'sha 4 oyda bir marta yig'ilgan paytida va ular bevosita o'sha Xitoy ma'murlari bilan diplomatik aloqaga kirishgan. Aynan shu agar qaysidir bir savdogar qo'lga olinib qamoqxonaga olib ketilgan bo'lsa, uni o'sha oqsoqol borib qamoqxonadan olib chiqib kelgan muzokara o'tkazish uchun. Xitoy imperatori Dao Guang 1832-yil 13-aprel kungi farmoni bilan mazkur shartnoma bo'yicha barcha zaruriy choralarni ko'rishni o'z mulozimlariga topshiradi. Bu o'sha davrda Qo'qon xoni Muhammad Alixon tomonidan tashqi siyosatda amalga oshirilgan yuksak marra edi. Unga tadbirkor Zukko Alam Poshsho orqali erishilgan edi. Xonligi dastlabki tashkil topgan davrda biz 3 guruhga ajratishimiz mumkin. 1759-yildan 1810-yilgacha bo'lgan davr oralig'ida, ya'ni Olimxon hokimiyat tepasiga kelgungacha bo'lgan davr oralig'ida Qo'qon xonligi bilan Xitoy munosabatlari o'rtasidagi munosabatlar barqaror bo'lgan, ya'ni yaxshi bo'lgan. Bevosita Norbotabiy davrida o'zi 3 marta Xitoyga yetib yuborgan bo'lsa ham, lekin juda yaxshi diplomatik aloqaga ega bo'lgan. 1810-yildan keyin to 1840-30-yillargacha bo'lgan, 1832-yilga, 1810-yildan 1832-yilgacha bo'lgan davr oralig'ida o'sha Yorkin xonligini oxirgi vorislari hisoblanmish Jahongir Xo'ja, Yusuf Xo'jani Sharq Turkistonga o'tib ketishi va oqibatda qo'zg'olonlar ko'tarilishi, Xinjiang hududlaridagi ko'plab o'sha Xitoy harbiylarining o'ldirilishi oqibatida bu ikki davlat o'rtasida keskinlik yuzaga kelgan. Va keyinchalik 1832-yildagi shartnoma, rasmiy shartnoma imzolangandan so'ng bu ikki davlat o'rtasidagi aloqalar barqaror bo'lgan, ya'ni yaxshilangan. Va keyinchalik 1845-yilda Xudoyorxon hokimiyat tepasiga kelgandan so'ng siyosiy jarayonlar, ya'ni vaziyat qiyinlashadi. O'zaro qipchoqlar yoki qirg'izlar hokimiyat tepasiga intilishi oqibatida yoki qabilalar o'rtasidagi munosabatlar bu nimani Qo'qon xonligidagi siyosiy vaziyat keskinlashuvi bevosita aloqalarga ta'sir qilgan. Alam Poshsho Xitoy safari bilan bog'liq voqealarni o'z kundaligiga yozib borgan. Unda Chin mamlakatining o'ziga xos tabiati, odamlarning turmush tarzi, yashash sharoitlari, shuningdek Xitoydagi bir qator dorivor o'simliklar haqida to'xtalib o'tgan. Elchining safar kundaliklari o'sha paytda chop etilgan G'aroyib Sipoh nomli asarda yoritilgan. Alam Pochani juda yaxshi fikrga, ya'ni fikrlashishi yaxshi bo'lganligi va Xitoy imperatorini e'tiboriga tushganligi haqida ma'lumotlar beriladi. Va o'zaro suhbat jarayonida, ayniqsa o'sha 1832-yildagi shartnomada mana shu inson Qo'qon xoni tomonidan yuborilgan va Qo'qon xoni nomidan Qur'oni Karimga qo'yib qasam ichgan degan ma'lumot beriladi shartnoma imzolashda ikki davlat o'rtasida.
Va bu inson juda dunyoqarashi keng va barcha davlat qonuniyatlarini o'rgangan shaxs sifatida shu oq tulpo sovg'a qiladi imperatorga. Bu haqda shu Xitoy manbalarida keladi, oq tulpo sovg'a qiladi. Shuningdek o'sha paytda italyan bir sayyohi bor, Giuseppe Castiglione degan bir inson Xitoy imperatori huzurida yashagan, Xitoyda vafot etgan. O'sha 1000 ot degan o'zi rassom bo'lgan uchun 1000 ot degan galereya chizgan. Ana shu 1000 otni ichida Qo'qon xoni Erdan Abiyni yuborgan oq tulpori alohida ajralib turadi. Ya'ni Xitoylar o'sha paytida otlarga qiziqqan. O'rta asrlarda buyuk ipak yo'li bo'ylab savdo-sotiqni rivojlantirishga katta e'tibor qaratildi. Savdogarchilik bilan hatto xonlarning o'zlari ham shug'ullana boshladilar. Muhammad Aziz Marg'iloniy o'zining Tarixi Aziz kitobida otam 1825-yilda Qo'qon xoni Muhammad Alixon huzurida mulozim bo'lib ishlagan edi. Kunlardan bir kuni otam xon xazinasida qoplab choylar va turli ipak mollarini ko'rganligini bizga aytgan edi, deb yozadi. O'rta Osiyo Qo'qon savdogarlari Xitoydan choy, yombu, xom ipak olib kelib, bu yog'i Eron, Arab davlatlari va hatto Rossiya, Yevropa hududlariga olib borib sotishgan va translyator vositachi vazifasini bajarishgan. Va shu bundan juda katta mablag' ko'rishgan, juda katta boylik topishgan. Shuning uchun bu ish bilan faqatgina savdogarlar emas, Qo'qon xonlari ham shug'ullanishgan. Tarixiy manbalarga qaraganda, Xitoy bilan Qo'qon xonligi o'rtasida savdo-sotiq aloqalari bo'yicha ichki qonun-qoidalar ham ishlab chiqilgan. 1832-yildagi shartnoma juda mukammal ishlanganligi uchun ham keyinchalik 1840-yilda Buyuk Britaniya bilan Xitoy o'rtasidagi Tayvandagi shartnomada ham aynan Qo'qon xonligi bilan tuzilgan shartnomadan asos qilib oladi. Shuning uchun ham mukammalligiki modda-modda ikkita shartnomani 1832-yildagi Qo'qon-Xitoy shartnomasi bilan 1842-40-yildagi Xitoy Buyuk Britaniya shartnomasini solishtirib ko'rsangiz, juda bir-biriga yaqin mazmundan mohiyatan bir xil. Qo'qon bilan Pekin o'rtasidagi masofa 35-40 kunga to'g'ri kelgan. Chin imperatori tomonidan elchilarga sharoitlar yaratilgan. Yaxshi munosabatda bo'lgan dastlabki elchi misol uchun o'sha chegaradan o'tgandan so'ng unga u qo'liga yorliq berilgan, yorliqni ko'rib qo'liga patta qog'ozini berilgan va bu to'g'ri o'sha shahar hokimiga kirish imkoniyatini bergan. Jumladan Qashqarga yoki Yorkentga boradigan bo'lsa, albatta Qashqar yoki Yorkent noibi bilan uchrashgan. Va albatta unga oldiga dasturxon solingan. Agar Qashqardan Yorkentga boradigan bo'lsa, unga albatta transport berilgan. Transport qanday bo'lsa, ot yoki bo'lsa, o'zini buyumlari bo'lsa, unga alohida bir soqchi tayinlangan. Va bilamiz, Qo'qondan Pekingacha boradigan bo'lsa, agar otda boradigan bo'lsangiz, yaqin 35-40 kun yurasiz, taxminan. Va mana shu yo'l davomida bo'ladigan barcha qiyinchiliklarni oldini olish uchun Xitoy rasmiylari, aynan Manjur rasmiylari, Qing imperiyasi rasmiylari elchiga juda katta imtiyozlar bergan. Birinchidan har qanday narsani sotib olish huquqiga ega bo'lgan, hatto monopollashtirilgan. Har bir elchidan o'zi borayotgan mamlakatning tilini bilish talab etilgan. Agar u tilni bilmasa, tilmoch yollangan. Ba'zan tilmochlikda savdogarlardan ham foydalanishgan. Tarjimonlar bevosita Xitoy imperator tomonidan berilgan tarjimon bo'lgan va undan tashqari ba'zi elchilar bilgan. Haqiqatan ham o'sha Xitoy tilini bilgan elchilar bor bo'lgan. Yana bitta narsani hisobga oling. Elchilar borayotgan paytida albatta savdogarlar bilan hamrohlik qilgan. Savdogarlar esa tilni yaxshi bilgan va bozorni yaxshi bilishdan tashqari tilni yaxshi bilgan. Va aynan mana shu savdogarlar elchiga tilmoshlik qilgan.
Dar haqiqat, o'rta asrda savdogarlar orasida tilmochlik ommalashib borgan. Tilni bilmagan tijoratchi esa molidan ayrilishi hech gap bo'lmagan. Qo'qon va Xitoy o'rtasidagi o'zaro elchilik aloqalari hali to'liq o'rganilmagan. Shunday ekan, xulosa qilishga shoshilmaymiz. 16-19 asrda Xorazm va Eron o'rtasida savdo diplomatik munosabatlar qanday kechgan? Dastavval Xivadan Eronga kimlar elchi qilib yuborilgan? Bu haqida kelgusi ko'rsatuvlarimizda hikoya qilamiz.